ijtimoiy tarmoqlar orqali sizlarga juda yaxshi tanish bo'lgan doktor Isjanov bilan Isjanov degan doktor ijtimoiy tarmoqlarda doktor Isjanov nomi bilan mashhur o'zbek shifokori. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, yangi kirib kelgan, endi obuna bo'laman deb planlashtirib turgan mehmonlari va ashaddiy tinglovchilari. Sizlar bilan yana doktor Isjanov. Xalqning orasidagi muammoli tibbiy masalalarni bilim sifatida sizlarga ozgina yetkazib berib, hayotingizni tibbiy tomonlama sifatini ozgina yaxshilanishiga harakat qilib kelmoqdaman. Shunday ekan, bugun sog'lom farzand ko'rish uchun sog'lom homiladorlikni ta'minlovchi barcha ayollar, barcha homiladorlar homiladorlik davrida ichishi kerak bo'lgan vitaminlarni aytib o'taman. Qaysi vitaminlarni qancha dozalarda qabul qilish kerak, nimaga qabul qilish kerak? Bugungi lavhada bilib olasiz. Umuman har bir oilada ushbu vatanimizni, har bir oilamizni, har bir sizlarni o'zlingizni, naslingizni, shajarangizni sog'lom davomchisi bo'lmish bolalarni tug'ib yetkazib berish uchun homiladorlarga qo'llab-quvvatlash maslahat qilib olasiz degan umiddaman. Ichish kerakli bo'lgan vitaminlarni aytib berishni boshladim. Yozib oling. Bu ma'lumotlar tibbiyotdan isbotdan o'tib kitobga kiritilgan. Birinchi qo'llaniladigan vitamin Фолиевая кислота. Айткенча, каналымызда фолиевая кислотаны қачан, қайсы дозаларда, хаммасыны машу бафуржа 2-чикиргача айтып берген лавхамыз бар. Уны көріп аласыз, лекин бәрібір азырам айтып өтмақтаман. Орта хисобтан фолиевая кислота 0,4-0,8 миллиграммда қабыл қылынады. Күніге бір махал. Хомиладорлик дәврида, айниқса 12 хафтагача бўлган вақтида боланы нерв тизими яхши ривожланиши учун. Tushundingizmi? Undan keyin ham to 3 oyligigacha qo'llash ham samara beradi. Keyingi qabul qilish kerak bo'lgan dori vitamin D. Vitamin D ni tomchili shakli. Demak, homiladorlar homiladorlik davrida vitamin D ni tomchili shaklda ichish kerak. Kuniga 2 tomchi kamida, ko'pi bilan 5 tomchi. Bu uni bolasini kelgusida tug'ilganidan keyin rahit muammosiga olib kelmasligi uchun va suyaklari mo'rt bo'lib qolmasligi uchun homiladorni o'zida ham suyak muammolari yuzaga kelmasligi uchun chunki yana bitta odam yasash uchun ko'pgina kalsiy, ko'pgina vitaminlar bolaga ketadi. Bolaga yetishmasa, bolada nimjon bo'lib qolish yuzaga kelishi mumkin. Shuning uchun vitamin D kamida 2, ko'pi bilan 5 tomchi kuniga 3 oy davomida bitta homiladorlikda qabul qilish kerak. Keyingi qabul qilish kerak bo'lgan modda yod. Yodni homiladorlar uchun har xil shakldagi tabletka kapsulalari bor. Faqatgina teriyotoksikoz tashxisi qo'yilgan homiladorlarimiz bundan mustasno. Yod preparatlarini qaysi dozalarda ichish bu sizni tana vazningizga bog'liq, shuning uchun buni dozasini oilaviy vrachingizdan aniqlashtirib olasiz. Muhimi men esingizga solib qo'ydim. Bu yod preparatlari bolangizni yaxshi rivojlanishi uchun homilalik paytidan uni qalqonsimon bezida qandaydir muammolar yuzaga kelib, kelgusida tug'ma qalqonsimon bezidagi muammoli kasalliklar bilan tug'ilmasligi uchun qabul qilinadi. Ayniqsa bolangizni miyasini yaxshi rivojlanishi, intellekti, aqlini rivojlanishi uchun yod yetishmovchiligi bo'lmasligi kerak. Ko'pincha butun homiladorlik davrida yod iste'mol qilgan ma'qul hamda emizikli davrini boshlang'ich 6 oyligida. Esingizda qoldimi? Keyingi qabul qilinish kerak bo'lgan modda temir moddasi jireleza. Ferrum deb nomlanadi ko'pchilik tabletkalari bor, ukollari bor. Homiladorlik davrida asosan tabletkalarini to'q qoringa iste'mol qilsa bo'ladi. Ko'ngil ayniganlarga sirop shaklida chiqadi. Oshqozoniga tabletka yoqmaydiganlar bo'ladi. Bu sizni bolangizni anemiya bilan tug'ilmasligi uchun va immuniteti pasayib ketmasligi uchun homiladorlik davridan gemoglobinni oshirib turish uchun yordam beradi. Shunday ekan, homiladorlarning barchasining gemoglobini 110 gram na litrdan kam bo'lmasligi kerak. Agar kam bo'ladigan bo'lsa, ko'targuncha ichasiz. Agar kam bo'lmaydigan bo'lsa, profilaktika uchun butun homiladorlik davrida atiga kuniga bir mahaldan 30 tabletka bir oy qabul qilib olishingiz ham buni kelgusida bolangizni anemiya bilan tug'ilmasligi uchun hozirdan shart-sharoitini qilib bergan bo'lasiz. Tushundingizmi? Tushunmagan bo'lsangiz orqaga qaytamiz. Agar homiladorligingizda analiz topshirganda
Gemoglobin degan joyi 110 ko'rsatkichidan past bo'ladigan bo'lsa, tosh uni keyingi analiz topshirganda 110 dan ko'targuncha ferrum temir moddasini iste'mol qilasiz. Agar 110 dan kam bo'lmasa, xohlagan homiladorlikni 9 oyini bitta oyida 30 kun qabul qilasiz. Kuniga bir mahal tabletka ferrum temir tabletkasi. Bu sizni bolangizni tug'ilganidan keyin anemiya bilan tug'ilmasligi uchun hozirdan yerga haydab qo'yish. Keyingi qabul qilinadigan kalsiy. Kalsiy boshqa modda. Vitamin D boshqa modda. Iste'mol qilayotgan kalsiyingizni suyaklarga yopishtirib, chaplab devorga mana shu suvagan paytida ohaklarni yopishtiradi-ku. Ichiga sement qo'shiladimi? Bu vitamin D si tepada aytib o'tganim kalsiyni suyakka sug'urilishiga. Lekin kalsiyni o'zi bo'lmasa, vitamin D ni iste'mol qilgan kapika. Shuning uchun homiladorlik paytida ayollarimiz suyak bolalarda mo'rtlashib, nimjon tug'ilmasligi uchun va ertaroq tug'ilib qolmasligi uchun, bunda bolangiz zdorovy bo'lib tug'ilishi uchun kalsiy dorilarini tabletka shaklida iste'mol qilishni unutmang. Umuman aytganda, siz har kuni agar sut mahsulotlarini, kalsiy mahsulotlarini iste'mol qilib tursangiz, deyarli uni dori shaklini olib ichmasangiz ham bo'laveradi. Lekin afsuski bizni ayollarimiz, hozirgi qizlarimiz juda o'zlari ham nimjon, turmushga chiqishdan oldin nechta dieta tutib, nechta gastrit bo'lib, o'zi zo'rg'a bo'yida qolgan. Vashcha xolagan qizimizni hozir tekshiradigan bo'lsa, qonida kalsiyi ham, gemoglobini ham kam bo'ladi. Suti go'shtda homilador bo'lgandan keyin ular yanada nimjonlashib, "Voy adasiz, shashligim kelyapti" deganda bu. Shunday ekan, yigitlarimiz, agar tinglayotgan bo'lsangiz, kalsiyni ichishini katta ta'minlab bering. Bundan tashqari, yaxshi vitaminli ovqatlarni yeyishiga, ayniqsa bo'yida qolgan bolasi farzandi ichidagi homila kutayotgan farzandingiz o'g'il bo'ladigan bo'lsa, haftasiga bir marotaba gamburgerga yoki shashlikka ishonchli joyga olib borib, bir go'shtli ovqat yedirib turing. Bu ertaga bolangizni zdorovy o'g'il bo'lib tug'ilishiga sabab bo'ladigan hozirdan qilinadigan ish. Ya yomon joyini aytdim-a, xonadorlarga yoqib chiqdi. Dadasi turing endi, doktor Ischanov aytdi, yuring non kabobga deb. Kalsiy saqlovchi mahsulotlar: yogurt, tvorog, qatiq, sut. Esda qoldimi? Kalsiyni sotib olsangiz, kuniga 200 mg'dan kuniga bir mahal ovqatdan keyin 1-2 oy davomida homiladorlik davrida ichib yursangiz bo'ladi. Yoki kuniga 1 stakanda yogurt yoki 4ta to'la osh qoshiqda tvorog kuniga yoki 200 ml qatiq. Albatta, agar bunaqa mahsulotlarni yeb iste'mol qilishingiz o'z o'rnida zo'r bo'lsa, tabletkasini qabul qilishga hojat yo'q. Lekin o'z ichki dunyoingizdan kalsiy kamayotganini, qirsillashlar suyaklaringizda, tanangizda og'riqlar homiladorlik davrida bo'yotgan bo'lsa, demak, sizga qo'shimcha tabletka dori shaklida kalsiy kerakligidan dalolat beradi. Qolgan vitamin mahsulotlarini kompleks ravishda qabul qilsangiz ham bo'laveradi. Aytaylik, vitamin va minerallar degan dorilar bor. Maxsus homiladorlikka ichiladigan prenatal so'zi yozilgan bo'lishi mumkin, mama so'zi yozilgan bo'lishi mumkin. Vitaminlarda tarkibida 10 tadan ortiq vitamin, 10 tadan ortiq mineral bo'lsa, shularni ham ichib yursangiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Aynan nomlarini aytsam, hozir darro qora qarqadan chiqadi. Doktor Ichani reklama qildi, shu dorilardan pul olgan deb chiqishi mumkin. Shuning uchun nomini aytmay qo'ya qolganim ma'qul. Lekin homiladorlarga aytaman, agar siz yaxshi ko'katlar bilan tabiiy toza mahsulotlarni iste'mol qilib yurgan bo'lsangiz, unaqa dorilarni ichishga hojat yo'q. Aytaylik, masalan, hozir qimmatlatib yuboribdi. Elevit perinatal degan tabletkalari bor yoki komplevit degan tabletkalari bor. Ularni haddan tashqari ortiq narxlarga qo'yib yuborgan. Ularni olib iste'mol qilgandan ko'ra yaxshisi haftada bir marotaba bir chiroyli indi o'tgan yoki kurkani so'yib, dimlab maza qilib yeb turganingiz ma'qul. Ko'katlar bilan, vitaminlar bilan, svejiy natural mevalarni yeganingiz ma'qul. Unaqa nafsiga chuvalashgan, o'zini dorilarni oldiniga bir maqtab chiqarib olib, ishonchga kirgandan keyin 4 barobar narxini oshirib olgan, mana shu ayniqsa elevit dorilari bularni cho'ntagingizga bunaqa narxda olib zarar berib o'tirgandan ko'ra, to'g'ri, sog'liqqa umuman pulni ayamaysiz, lekin
Bu dorilar unaqa pulga arzimaydi o'zi. Unaqa pulga arzimaydi, donasi 3000 so'mdan 2000 so'mdan bo'lib ketibdi. Buni o'rniga yaxshisi kuniga bitta qaynatilgan tuxum, 40 gram dumlangan go'sht, qaynatilgan molli tili bo'ladimi? Yoki bo'lmasa molli jigari, molli yuragi. Bu vitaminni qimmat sotib olgandan ko'ra mana shu tabiiy mahsulotlarni iste'mol qilgan maqsadga muvofiq va foydaliroq hisoblanadi. Butun xomiladorlik davrida oyiga bir marotaba yarim kilo, bir kilogram baliq iste'mol qilishni unutmang. Xohlasangiz qovrilgan, xohlasangiz dimlangan shaklida, xohlasangiz qaynatilgan shaklda. Bo'lg'usi tug'iladigan bolangizni homilalik davridan o'sish jarayonini mustahkamlab berishga yordam beradi. Yoshgina jo'ja xo'rozlarni so'yib, sho'rvalarini osib qo'yib, qirlatib ichib turishlar esingizdan chiqmasin. Illik sho'rvalarini ichib turish esingizdan chiqmasin. Agar sizda toksikoz og'irroq bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha qaynatilgan go'shtlarni iste'mol qiling, meva sabzavotlarni ko'proq iste'mol qilib turing. Xo'p, yaxshisi bunday qimmat dorilarning o'rniga tabiiy ovqatlanganligingiz bo'l ta'sir qiladi. Bolalaringizni o'z vaqtida tug'ilib, o'z vaqtida tili chiqib yurib ketishi uchun xomiladorlik davrida iloji boricha bir marotaba bo'lsa ham molli tuyog'ini yumshoq g'adir-budur joylari bo'ladi. Xiriyashlari bo'ladi, tog'aylar. Mashlarni ham iste'mol qilsangiz, maqsadga muvofiq hisoblanadi. Chunki suyaklarni bir-biri bilan birikishi va suyaklar mustahkam rivojlanishi uchun o'sha tabiiy mahsulotlarga organizmingiz muhtojlik his etadi. Keyingi ravishda homiladorlik davridanoq siz ko'krak sutlaringizni ko'p bo'lishi uchun harakat qilishingiz kerak. Buning uchun maxsus kukullar bor, maxsus proteinlar bor. Eslatib o'taman, protein so'zi bu oqsil degani. Xomiladorlar uchun tuqqanida ko'krak bezida vijillab sut tabiiy suti ishlab chiqarilishi uchun xomiladorlik davridan to 3 oyligidan boshlab buyog'ida 9 oyligacha hattoki emizikli davri boshlanganda ham kuniga 1 stakan ichib yuradigan kukuni bor. Buni aptekadan, dorixonadan so'rasangiz, darhol tanib, ham mana shu narsa deb beradi. Cho'ntagingiz ko'targanini olib, xomiladorlik davridan ishni boshlang. Protein kukuni xomiladorlar uchun qo'shimcha pitaniya deb aytiladi. Tushundingizmi? Bu sizni kelajakda ko'krak sutingizda to'la liqqa tabiiy sut bo'lishi uchun va tabiiy bolangizni emizishingiz uchun hozirdan qiladigan ishingiz. Shunday ekan, bugun sizlarga men eslatib o'tishim kerak bo'lgan xomiladorlik davrida e'tibor bilan obligatoriy muhim bo'lgan qabul qilinadigan dori, tabletka, vitamin, minerallarni aytib o'tdim. Qo'shimcha ovqatlanishlaringizni ham turtki berib o'tdim. Aytilmay qolgan ishlardan ko'ra aytilganlari juda muhimroq hisoblanadi, shuning uchun katta e'tibor bering. Bundan tashqari nimani ko'nglingiz tutadigan bo'lsa, xomiladorlik davrida yaxshilab bang'illatib ovqatlaning. Lekin xomiladorlik davrida haftasiga 500 gramdan ortiq semirib ketish bu sizni kelajagingizga, bolangizga ham va tug'riq og'irroq o'tishiga ham sabab bo'ladigan ajriniya yuzaga kelishiga sabab bo'ladi. Ortiqcha bo'lgan uglevodlarni iste'mol qilmang. Non mahsulotlarini, tortlarni, pechenyalarni, shirinliklarni kamroq iste'mol qiling. Uni o'rniga go'shtli mahsulotlarini, vitaminli, ko'katli mahsulot, sabzavotli mahsulotlarni iste'mol qiling. Bang'illab, anqillab, to'mpayib, gerdagan g'ozday semirib ketmang. Bilqillab semirib, yog' qoplab ketishingiz bu bolangizni kislorod bilan ta'minlanishini sekinlashtirib qo'yadi. Shunday ekan, bugungi sizlarga yetkazib beradigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. Hammangizni oilangizda duo qiling, yangi kelinchaklar 1 yil o'tib kelin arlab bo'lan desin. Barchangizni uyingizda, oilangizda tinchlik, xotirjamlik bo'lib, ertalablari sog'lom chaqaloq yig'ilari eshitilib tursin. Sizlar bilan doktor Isjanov. Xayr, salomat bo'ling. Agar mabodo kanalimga podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lmagan bo'lsangiz, sizga yangiliklar, yangi qo'yilgan videolar bormaydi. Shu sababdan ham mana bu tugmachasini bosib, voy podpisim deb chiqsa, demak siz har doim mening kanalimda chiqadigan video lavhalardan bahramand bo'lib turasiz. Endi sizga har doim mana shu chiqqan videolar vaqtida yetib borishini bilishingiz uchun mana bu qo'ng'iroqcha tugmachasini ko'rib turibsiz-ku, qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib, "Vse" degan joyini qo'yib qo'yasiz-da mana. "Vse" degan joyi hamma chiqib turgan yangi video lavhalar birinchilardan bo'lib sizga ogohlantirib telefoningizga boradi, internetga kirishingiz bilan.
Ana shu bilan siz kanalimda chiqib turgan yangi ma'lumotlarni ko'rib olishingiz mumkin. Albatta, buni ko'pchiligingiz bilishingiz mumkin, lekin yosh kattalar ko'pchiligi so'radi, qanday qilib obuna bo'lish, qanday qilib vaqtida videolar chiqishini ko'rib olishni so'rab iltimos qilganda, shu sababdan men ularga ko'rsatib berdim. Bo'lmasa, videoni ko'rishda davom qilavering. Salomatlik tilayman.